Siz o'tirasiz, man turaman. G'ijillarkanda. U 10dan U 10dan 10, lekin. Of, of. Sevib qoldim. E, bo'ldi. Bilinglar, mana bu rosa постановка qiladi. Hamma yoqni постановка qilib, sizlarning ko'zinglarga aktyorlik ishlab beradi. Nima? Kim? Voy, Ha, voy, ha? voy, voy, voy. U 10dan 10, lekin uni oldin gaplashgan yigitlari bo'lgan. U 10dan 5. U 10dan 10, lekin u sizni sizlamaydi. U 10dan 3. U 10dan 10. E, Nokia qilaylik-da, qo'lingni. U 10dan 10, lekin u ochiq kiyinadi. U 10dan 1. U 10dan 10, lekin qamalib chiqqan. Endi nimaga qamalgan sababiga E, chuqurlashma, qamalib O'ndan chiqqan. 5. U 10dan 10, lekin zaminda qizlari bor, to'rtta, beshta. Beshta запаска. Voy, 10dan -0. U 10dan 10, lekin san bilan har kun urushadi. O'zi aytasiz hozir. U 10dan 6 edi. Hozir endi 10dan 10. Ha, aytasiz. U 10dan 10, lekin kvartirada yashaydi. 10dan 10 olamiz. Bu shunaqa 10dan 10 kvartira можно, birga olamiz, mashinasi yo'qmi, birga olamiz. Lekin ko'chada qiz desin, kvartirasiz, mashinasiz. Man kimgadir xuddi shunaqa deganimni eshitganmisiz? Chunki sen ko'chada hech kim kvartirasi, mashinasi odam gapirmagan senga, Nabi. Pulingiz yo'qmi, mashinangiz yo'qmi, uyingiz yo'qmi? Нет. Orzu qilishga erta hali. Man mana mas'ul. U 10dan 10, lekin soqoli bor. Ha, bundoq. Qorbobo. 10dan 3. U 10dan 10, lekin soqolini olib kelibdi. 10dan 4 bo'lib qolibdi endi. Gap soqol nimas ekan deyapti, yoqmas ekanda. Ko'pchilik bizga kommentariy yozishdi-da, sizlar отношения damisizlar, sizlar gaplashasizlarmi? Да. To'xtab tur. Qo'shiq chiqarganimizdan keyin o'sha trek premyera bo'lgan kuni biz sizlarga откровенно hammasi o'rtamizda nima borligini aytamiz. Хорошо? Bitta gap aytaysan. Ayting.